Xo'p, korobkasini ochib oldim. Juda ochish qiyin-da. Вот, mana bunaqa narsalar. Bu yoqda hatto ruskida emas, o'zbekskiy, angliskida yozilmagan. Hammasi xitoycha tilda. Men xitoychani bilmayman. Shuning uchun tushunish juda ham qiyin bo'lyapti buni. Menimcha bu yoqda oqartiradigan, yuz namlantiradigan, makiyajdan keyin yuvadigan, itagdali. Xullas shunaqa narsalar. Tez kunda buni ham bilib olaman. O'zi bu tug'ilgan kunimda kelgandi. Tug'ilgan kunimdan shu kungacha hali umuman vaqtim bo'lgani-yu bu narsaga qarashga, buni nimaligini bilishga. Endi bilgim kelyapti, ishlatgim kelyapti tezroq. Shuning uchun bilib, xudo xolasa ishlatish boshlaganimda sizlarga ham kursdaman. Qanaqa ishlatishimni xudo xolasa video tarzida qo'yaman. Kun davomida kuninglar xayrli o'tsin. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, jonkalarim meni. Live videolar qilishga harakat qilaman. Vaqtim bo'lmayapti deb o'shancha qila olmayapman.